Iı, bu mulohazalar bizni o'zimizni jamiyatimizga tegishli bo'lgan islohotlar jadal ravishda davom etib turgan paytida bu islohotlarni sabotaj qilishga urinayotgan ba'zi jamoalar ham yo'q emasligini mulohazasi sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lgan mavzularimdan bittasi ko'rib turibsizlar ko'p masalalarda bizni xalqimizni samimiy vijdonli ziyoli millatni e, maqsad natijalari yaxshilik bilan davom etib turgan bir vaziyatda bu maqsadlarni bu e, ishlarni millatimizni asliy qadriyatlariga asliy an'analariga zid ravishda eski ateizm g'oyalarini haliyam orzu qilib turgan odamlar davlat strukturalarida ham mavjudligi ular <laughs> ham o'zlarini qo'lidan kelganicha shu xalqimizni asliy qadriyatlaridan uzib olishga harakat qilayotganligi bizni tashvishga soladi birodarlar ba'zi odamlar <laughs> bo'lishi mumkin dunyo maqomida ma'lum bir martabaga yetishishi mumkindir <laughs> ya'ni dunyoda eng katta maqomlardan biri podshohlik qadimlarda qadim tarixlarda podshoh fir'avn kisro qaysar kabi katta katta maqomlarni o'z davrida egallagan odamlar bo'lishi mumkin lekin ularning maqomu martabalari alloh subhanahu va taologa nisbatan e, isyon oqibatida o'zlarini e, boshlariga balo bo'ldi o'zlari mana shu oqibatdan e, ya'ni jazo oldilar dunyo maqomiga suyanish dunyo martabasidan umid qilish dunyoda odamlarni qandaydir o'zini ulug' tutib ularni qadriyatlariga vijdoniy erkinliklariga daxl qilish oqibati yaxshilikka olib bormagan tarixda bugun ko'rib turibmiz bizni tariximiz o'zbek millatining turkiy millat o'laroq turkning bosh bo'g'ini o'laroq tariximiz milliy qadriyatlarimiz bilan chambarchas diniy qadriyatlarimiz ham e'tirof qilinadi qilinishi kerak shart biz e, milliy o'zligimizni diniy qadriyatlarsiz ho'p demak o'sha e, bizni e'tiqodiy islom an'analari islom qadriyatlarini e'tiborga olishimiz kerak kim bo'lishimizdan qat'iy nazar jurnalistik surishtiruvlar shuni ko'rsatyaptiki do'stlar birodarlar jurnalistik surishtiruvlar shuni ko'rsatyaptiki ma'lum bir toifa axborot organlari axborot tarqatayotgan xalq unga e, ya'ni axborotini e, dolzarbligi tezkorligi munosabati bilan ta'qibchi bo'lib unga подпиsчик bo'lib uning xabarini o'qiyotgan bir qancha axborot vositalarida islomofobiya ko'rinib turibdi o'sha şey hid sassiq hid chiqyapti birodarlar bittasi daryo uz masalan qayerta qashqadaryo emas samarqandda katta qo'rg'onda e, bir fosiq fa, e, jinkash bir xonadonga borib xonadonni keliniga dam solaman degan bahona bilan tegajog'lik şey qilibdi u fosiqni o'sha tegajog'lik qilishligiga islom qarshi mullalar qarshi musulmonlar qarshi lekin daryo bu xabarni mulla tegajoqlik qildi deb yozyapti mulla tegajoqlik qildi deyapti mulla kalimasini ishlatyapti işte maqsad nima xabarni o'qisangiz eshitsangiz ho'p mullani qo'shtirnoq ichiga olibdi deylik nimaga qo'shtirnoq ichiga olasiz mullani nimaga nimaga uni mulla emasligini hamma biladi alkash ekan u aroq ichib qo'lga tushgan ya'ni janjal qilgan aroq ichish bizda hozir jinoyat deb e'tibor qilinmasada lekin ichib olib janjal qilib ma'muriy javobgarlikka tortilgan biz mana shu joyda turib e... bir necha bor aytdik ho do'stlar ho birodarlar keliningizmi qizingizmi o'g'lingizmi kasal bo'lsa doktorga olib boring jinkash chaqirmang uyga dedikmi dedik buni nima aloqasi bor mullalikka qanaqasiga mulla u odam buni keyin shundoq olib turib e, geytuz degan bir e, anaqa bor axborot e, axlatxonasi bor o'sha axlatxona endi mulladagi qo'shtirnoqni olib tashlab e'lon qilibdi endi u qo'shtirnoqni olib tashlagan mulla mana shunaqa qildi deyapti orqasidan yugurib qorniga tepganimiz bor dilnur oqpadar ah, u ham shuni qo'yyapti o'sha e, gey uzni postini qo'yyapti shuni chaynashyapti Xo'p, men o'zbekiston fuqarosiman bizni eshitib turgan odamlarning 90% o'zbekiston fuqarolari boring 100% foiz ham deng biz bu o'zbekistonda demokratik jamiyatda qonunlar himoyasi ostida qonunlar ishlashligini talab qilishlikka haqqimiz bormi bor axborot markazlari yolg'on provokativ xabarlar tarqatgani uchun jinoiy yoki ma'muriy javobgarlikka tortilishi kerak modda bor adliya vazirligini bu masala bo'yicha man yana targ'ib bu masalada e, talab qilaman adliya vazirligidan nimaga yolg'on xabarlarni musulmonlarni obro'sini tushiradigan xalqimizni juda e, katta qismini haqoratiga sabab bo'ladigan xabarlar tarqaladiyu bu xabarlarni orqasidan qonuniy chora ko'rilmaydi nimaga lekin bizni taftish qilishlikda to'xtamay harakat qilishyapti xabarimiz bor nima gap nima so'z bo'layotganligidan chunki bizni sevmaydiganlar borligini bilganimiz bilan birga bizni sevadiganlarning ham soni sanoqsi yo'qligini bilamiz bizni sevadigan bizni hurmat qiladigan gaplarimizni e, ya'ni natijasi o'laroq manfaatli gaplar ekanligini isbotini hayotda ko'rgan qancha yori do'st birodarlarimiz bor o'rni kelgan uchun yana ogohlantirib ketyapman ogohlantirish qanaqa ma'noda qonun ijro qiladigan sistemalar qonun mas'uliyati zimmasida bo'lgan tashkilotlar yolg'on xabar bilan xalqimizni aldaganligi uchun o'sha xabarni tarqatgan tashkilotlarni javobgarlikka tortishi kerak man masalan uni javobgarlikka tortolmayman nimaga sabasud qilishlik joiz emas meni e'tiqodimda ham joiz emas demokratik jamiyat qonunlarida ham joiz emas xabarni tarqatayotgan butun tashkilotni emas butun boshli firmani nodavlat tashkilotni emas o'sha xabarni tarqatayotgan jurnalistni o'zini tortish kerak so'roq qilish kerakmi axir bu qonunlar ishlashligi uchun man shu o'zbekistonda e, yasharkanman talab qilishga haqqim bor adliya vazirligi ta'lim sistemasiga nimaga aralashadi qonunlarni ijro qilishlik uchun qonunlar e, ustida ular javobgar bo'lmaydimi man qayta qayta aytdim otabek bakirov degan psevdo jurnalist yoki psevdo iqtisodchi bu xalqimizni aldadi yolg'on gapirdi yolg'on informatsiya tarqatdi xalqimizga nisbatan bizni xalqimizni iqtisodiy vaziyatini ya'ni yomon tomonga ketishligi uchun qo'lidan kelgan g'arbparastlik o'sha yevropani şey, xohlagan informatsiyasini tarqatdi katta bir e, nodavlat tashkilot kun işte uzda chiqarishdi shuni maqolasini hamma pulini dollarga aylantirib olsin rossiyadagilar ishlarni yig'ishtirib ketinglar degan yani tarq işte. işte. informatsiya tarqatishdi buni chiqarishdi yolg'on informatsiya edi axborot qaro propaganda edi bu yolg'on uchun hech kim otabek bakirov bakironi javobgarlikka tortmadi so'rab olmadi qonun qani kanu, qonunchilik qani kanu. hurmatli qonunshunoslarimiz nimaga otabek bakironi javobgarlikka tortmadik aldadiyu xalqni aldadiyu o'yinchoqmi bizni xalqimiz yolg'on ustida o'yin o'ynaladigan o'yinchoqmi xalq u yolg'onlari fosh bo'lib taxminan besh oy olti oy xalqimizni e, ya'ni yolg'oni bilan aldab keyin fosh bo'lgandan keyin ham uzr so'ramasdan yana qora propaganda boshlasa russiya ukraina o'rtasidagi urush natijalarida yana yana yangitdan yolg'onni to'qiyapti yana yangitdan yolg'on informatsiyani tarqatyapti yana kun uz bularni maqolasini chiqaryapti qani qonun bir xonadonda bir erkakni ayoli vafot etsa ikkinchi xotin shar'iy nikoh deb uni ustida de mag'zavo ag'darishdi to'xtamasdan propaganda qilishdi qani javobgarlik bir ayol bilan erkak o'rtasida janjal bo'libdi qalampir uz shar'iy nikohidagi erini o'ldirib qo'yibdi deb maqola qo'yyapti shar'iy nikoh nima aloqasi bor bu yerda musulmonlar diniy idorasi bu borada axborot ah, e, maydonida qo'ldan kelgancha e, bu masalalarga munosabat bildirib kelyapti e, biz ularga o'zi e, musulmon bo'lganligimiz uchun e, bu masalalarni e, ya'ni aktiv shaklda xalqimizni e'tiqodini himoya qilish xalqimizni e'tiqodiga qilinayotgan tajovuzlarga tezkorlik bilan javob berish masalasida aktivlikka chaqiramiz diniy idora e, xodimlari axborot e, mavzularidagi muslim uz e, bular e, tahsinga loyiq biroz suslik deb e, tanqidga uchrayapti ba'zi toifalar ichida lekin qo'ldan kelgancha harakat qilishyapti lekin nimaga har ikki gapi birida mulla chala mulla deyilaveradi nimaga payg'ambar alayhissalotu vassalomni haqorat qilishyapti ular e, to'dasi ularni jamoati qonun e, osti e, ya'ni qonun ijrosiga ta'minlash ma'nosida ularni javobgarlik masalasi tortib savol javob qil qilishayotganligi ijtimoiy tarmoqda ham tarqadi bu mayli tahsinga loyiq bui kim jinoyatchi qilsa kim jinoyat qilsa javob bersin kim yolg'on xabar bilan xalqni aldayotgan bo'lsa javob bersin javob bersin yolg'on xabarmi javob bersin u rusiya propagandasi ukraina propagandasini bahona qilmasin bizni millatimizni bizni millatimizni g'ami tashvishini birinchi qo'yish kerak shu masalalar to'g'risida muqaddima qilay dedim bu xitob birodarlar iloji boricha shu xitobni kengroq tarqalishiga hissa qo'shaylik yolg'on xabar tarqatayotgan daryo uzga o'xshagan daryo uzni mutlaq hammasini aytayotganim yo'q daryo uz qalampir uzning o'sha maqolalarni sarlavhasidagi shar'iy shariy mulla degan gaplar en mullani ko'rmadim shu shar'iy nikoh degan gaplar kun uzni e, butun boshli xalqni propagandasi uchun e'lon qilayotgan o'sha e, g'arbni dudkasiga o'ynayotgan otabek bakirovga o'xshaganlarni informatsiyalari bular taftish qilinishi kerak o'zbekiston qonunchiligi axborot kommunikatsiyalari axborot tarqatish e, masalalari bo'yicha qonunlarimiz bor bizni shu qonunlar asosida surishtirilishi kerak surishtirilishi kerak bir qancha odam yana qaytib aytaman o'sha dollarga aylantiringlar rossiyadan chiqib ketinglar degan informatsiyalarga aldanay deb turgan paytida biz chiqib gapirdik yo'q qimirlamanglar o'zbekiston fuqarosini urushga chaqirishga hech kimni haqqi yo'q rossiyada ishlayapsiz ishlayapsizdemi ishlayvering rublga aylantirib qo'ying dedim o'sha paytlarda to'qson sakkiz edi rubl bizni gapimizga ho'p deb amal qilganlar hozirgacha tashakkur aytadi bu qora пropagandani ichimizda aylantirib man ozodlik bbc haqida qancha odamlarni ogohlantirdim deyarli o'zbek e, segmentini ichida aktiv ziyoli qatlam ichida ozodlik va bbc ga o'xshagan axborot tashkilotlarini xoin ekanligini bilmagan qolgani yo'q hamma bilib bo'ldi ozodlik kimligini ular nima asosda ishlashligini ozodlikni e, ya'ni yetimcha bolasi gey tuzlarni nima ish qilib yurganini hamma bilib bo'ldi endi ular qilolmayotgan ishni daryo uz qilyapti ichkarida ular qilolmayotgan ular e'lon qilolmayotgan maqolasini kun uzda chiqarishyapti axboriy maydonda gap yo'qda tashlashamizda lekin to'g'ri xabar bilan noto'g'ri na xabarni e, nazorat qiladigan qonunni ishlatish kerak man oddiy fuqaro sifatida talab qilyapman do'stlar mana hozir 197 ta inson kuzatib turibdi qo'ldan kelgancha shu xabarni tarqataylik yetib borsin mas'ullarga boshqa ishlar bilan shaxsiy adovat bilan shug'ullanmasdan qonunni ijrosi bilan shug'ullanishsin ba'zi odamlar shaxsiy adovat bilan o'tiribdi kimgadir dushman kimgadir choq qazaman deb qonunni ijro qilaylik xalqimizni o'ylaylik bu xalqimizni e'tiqodi musulmonligi ayb emas sekulyar davlatmiz deb qichqiryapti sekulyar davlatligimizni sandan yaxshi bilamiz lekin sekulyar davlat degani dinsiz ateist davlat degani emas ateizm to'xtatilgan o'zbekistonda rasman ateizm burchaklari yopilgan bo'ldi ateizm targ'iboti to'xtatilgan bizni to'qson besh foiz aholimiz musulmon musulmonlarga musulmonchilikni gapirishga amri maruf nahiy munkar qilishlikka haqqimiz bor o'zbekistonda biz birovni majburlab qo'lidan ushlab namoz o'qi derayotganimiz yo'q birovni haqorat qilayotganimiz yo'q shularni yetkazaylik do'stlar birodarlar mutasaddilarga yetib borsin qaysi e, iqtidorga qaysi kuchga ega bo'lishdan qat'iy nazar alloh subhanahu va taoloning adolat sohibi ekanligi esdan chiqmasin vallohu azizun zuntiqom intiqom olishlikning e, kuchiga quvvatiga olloh qodir olloh intiqom oladi biz jim turishlikdan hayo qilyapmiz bunaqangi nohaqlikni ko'rganimizda juda ko'p e, jabhalar chotki zo'r ketyaptida lekin shaxsiy e, manfaat shaxsiy adovat yoki o'sha g'arbparastlik yevropa madaniyatini orzu qilish o'shalarga o'xshashga harakat qilish man ko'pincha kuzatmaymanda lekin bir joyda bir e, maqolani eshitib qoldim bu e, migratsiya masalasi bo'yicha botir botirbekmi botirjon degan bola bor shu bilan kamoliddin rabbimovni suhbatini eshitib qoldim qisqagina suhbatni manga tashlashgan ekan eshitdim u joyda aytishyaptiki agar russiya bilan ukraina o'rtasidagi propaganda urush propagandasini ular taqdim qilyaptida man hurmat qilaman ikkalalarini hamda fikri ochiq odamlar lekin o'shunaqangi maydonga chiqib olib yevropa agar bosib kelsa rossiya yutqazsa bizda geyparastlar elga bete tarqab ketadi degan gap tarqatishyapti shu to'g'rimi deb savol beryapti botirjon kamoldi robbimov yo'q deyapti kamoliddin rabbiy janoblari e, sizni jonli shu mavzu bo'yicha e, muzokara bahsga chaqiraman agar rossiya parchalanib ketsa man rossiya tarafdori emasman mavjud real hodisa bo'yicha tahlil sifatida aytmoqchiman yevropa o'z maqsadiga erishsa o'rta osiyoni birinchi o'rinda bir yuz yigirmanchi moddasini inkor qiladi rad qiladi nasx qiladi siz kamoliin rabbimov alloh umringizni uzoq qilsin fransiyada yashagan sakkiz yilcha fransiya tushunchalarini o'zbekistonning qadriyatlariga qorishtirishga haqqimiz yo'q fransiyada unaqa bo'lishi mumkin hech kim bir biriga majburlamasligi mumkin lekin hech kim bir biriga bunaqa masalalarda e, raddiya qila olmaydi bizni qadriyatlarimiz yevropaga majbur emas majbur emas yevropani qabul e, qilishlikka ki. man russiya ukraina tarafdori sifatida e, bu masalaga kirishmoqchi emasman bu masalada yolg'on informatsiya tarqatyapsizlar ozodlik bbc qilolmagan ishni ichkaridan qilyapsizlar bu xavfli bu shunaqa xavfli ish qilyapsizlar yo'q biz ilmiy asosga suyanamiz desanglar marhamat jonli muloqotga tayyormiz qani gaplashaylikchi bosqinchi siyosatni ham qoralaganimizdek <laughs> yevropani rossiyaga daxl qilib uni orqali bizni o'rta <laughs> osiyoga daxl qilishiga ham qarshimiz biz nimaga aldashimiz kerak xalqni real voqea real hodisani ko'rib turibmiz yevropa hamkorlik xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti ikki yuzga yaqin moddani o'zgartirishlik uchun bosim o'tkazdi diniy erkinliklar bo'g'ilgan deb reytingimizni tushirishga harakat qilishdi bizdagi islohotlarnidan ko'z yumishyapti bizdagi islohotlarni aynan o'sha elgabetga şey, ruxsat beringlar islohot shunda deyapti agar ular bizga kelib iqtidorga ega bo'lsa o'sha ma'lum bir axborot vositalarini ma'lum bir davlat strukturasidagi iqtidordagi odamlarni qo'lga kiritsa ularni balki hozir boqib o'tirgandir ularni ulardan shunaqangi qonunlarni ijro qilish talab qilsa qayoqqa boradi xalq qayoqqa boradi sizlar shunaqangi propaganda qilib beryapsizlar elga betay <laughs> majburlamaydi ko'ramiz <laughs> majburlamasligini qanaqa o'yinlar qilishdi to'xtagani yo'q ular to'xtagani yo'q mandagi ma'lumotlarga ko'ra tuppa tuzuk odamlar o'sha e, og'zi shaloq bo'lgan blogerlarga biz haqimizda informatsiya beryapti chiq gapir deyishyapti u blogerlar ham xoin olgan informatsiyalarini o'zlarini kuratorlarini ovozlarini yozib olib boshqa yoyga tashlashyapti ba'zilari bizni qo'limizga yetib kelyapti yo unaqasi ketmaydi ketmaydi unaqasi millatni g'amini millatni tashvishini bu o'zimizni millatning manfaatlarini birinchi planga qo'ymagunimizcha biz u yevropa rossiya ukraina deyishligimiz habo abas behuda biz millatni o'ylashimiz millatni kelajagiga e, g'am chekishimiz kerak kim musulmonlarni g'ami tashvishi bilan yashamasa ulardan mast nima qilamiz fransiyani ya'ni, e, e, yani qo'shtirno ichidagi erkinligini nima qilamiz fransiya qanaqa botqoqqa botib turganini ko'rib turibmiz amerikani maqtab qo'yishadi amerikani topgan kuch quvvat qudrat boyligini hammasi zulm ustida zulm ustiga qurilgan yaqinda iroqni bombalagan tinch aholini bombalagan videolar chiqdi bir yarim million odamni o'ldirdiya amerika bir yarim million iroqda afg'onistonda yigirma yil qatlaom qildi yigirma yil narka sentr qilishdi yana afg'onni yomonlaydi va bu bechora afg'on xalqi nima qilsin yigirma yil ustida bosim bo'lib turdi urush bo'ldi bolalari tug'ilib yigirma yoshga kirguncha na maktab na madrasa ko'rdi majbur xalqini himoya qilish uchun ko'chaga chiqdi nima qilsin qurol oldi nima qilsin olloh ko'rsatmasinda o'zbekistonga hujum bo'lsa nima qilaylik biz qachongacha zolimni tarafini olasizlar qachongacha zolim taraf turasizlar bularni aytay dedimda de, biroz e, vaziyatni tahlili uchun